Murodjon Ahmadaliyev yoki Isroil Madrimov? Ikkalasi, bittasi ukam, bittasi o'rtog'im. Nimasini tanlash kerak hozir bu yoqda? Biznes klassda ikkita joy bor, bittasi sizniki, bittasi kimnikidir. Ha, bo'lmasa biznes klass bo'lsa agar, Murodjon Ahmadaliyev yaxshi ko'radi, Murodjon tanlayman. Dmitriy Bivol yoki Rajab Butayev? Oy, Rajab Butayev. Nimaga? O'rtog'im, yaqinim, akam, ukam. Reperlardan Shahriyor yoki Daler Ametist? Daler рядом, поэтому только Daler. Qaysi qo'shiqlar yoqadi? Qanaqa qo'shiqlari bor, hammasi yoqadi. Siz o'zingiz haqingizda aytdilar-ku, qo'shiq, o'shani aytib beringchi. Oo. Ooh, slap him then. Do something about it. Shahram G'iyosov, дальше sini bilmayman, Shahram G'iyosov. Hasanboy Do'stmatov yoki Bahodir Jalolov? Ikkalasi ham do'stim, u tanlab bo'lmaydigan narsalarni aytmang, iltimos. Ikkovlarini ham vaznlari sizniki bilan teng emas, Teng emas, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Qaysi birlari bilan ringga chiqardingiz, bilib turib shuni? Bilib turib Baho bilan точно tushmayman, yiqilgim kelmayapti. Demak, Hasanboy bilan tushaman. Hasanboy aka, Otabek Hasan akani yiqitmoqchisiz. Uzr, Jo'rajon, kechir endi mani. Turib shu ishni qilmoqchiman. Mayli, hind kinolarini yaxshi ko'rar ekansiz deb. What on, man bildim bu savollarni kim beryapti sizga. Amirxon yoki Shohruxxon? Shohruxxon. Shohruxxonni o'ynagan rollaridan, qahramonlardan qaysi birini sizga taklif berishsa, shunaqa imkoniyat bo'lsa, qaysi birini o'ynagan bo'lardingiz? Vera va Zara bo'lsa kerak. Zara kim bo'lardi o'zbek aktrisalaridan yoki qo'shiqchilaridan? Endi unisini bilmadim. Agar hozir aytsam, uni uyga qo'yishmaydi mani. Yoki mayli, hind aktrisalaridan. Priyanka Chopra. Ismoil Ochilov yoki Akmal Giyasov? Bittasi ukam, bittasi o'rtog'im. Daler, я тебя убью, конечно. Ukam mandan xafa bo'lmaydi, значит, Ismoil Ochilov. Milliy TV yoki Milliy TV. Bu savol 100%. Siz uchun Milliy TV deyman endi. Rahmat.